işte farkı ne demek değil mi? Başka maske şöyle yakara kendi. Bunun farkı özümüzde mahallede herkes yollar. Bu değil mi? Metre temir balon ha bu? 65 TL. 65 TL gaz akeler. Ama yok hücretler. Kendi bu lan ya biz de kurturken akelerimiz olsa. Bu doğru ya mombası yok. Mombası yok. Deveriniz? Bir loradır. Kışta otuydu. Kıb maskejde kışta otamaydı da. 89 yıl, lakin yaşı zor durup da averiye bulunmayan maşineyken. Yani aldığımızda tiko için çıkıp durup da, tikonu büzüyor ki tamızı. Düşünme yaptı burası da. Bimol. Hakikaten taze, rolü hem yengil hakele. Hiç kalama bimol abi. Akınakta ki tipi abi o tuhaf geçişle yokken rolde. Otta kon, kaçın gönlünden. Biz yani icabı. Büzüyor ki tamız. Maskeuz kadar yürüyen gelenlerimiz şu an 1.4 milyon kâma kıverilerde geçiyor. Dostlar, şu şeyde sizlerle bir kısa yine malumat verip atmak için ben APSN ve komentariyada bizge Telegram kanallarımız yani Yeypen Bazar kanalımızı kaldıramız silkesini kimge kim reklama gerek olsa bir mola müracaat kılır esle. Elbette bizge hem YouTube kanalımızga biznes izliyor, tadbirkarlık izliyor, rojlandırış maksatı yok ki video reklam akımı açı olsaydınız. Elbette APSN'de Telegram elbette numaralarda yap kaldıramız. Bir mola bizge alakaya çıkıp o sınımayızdı. İşingizi rivojlantirsangiz bo'ladi. Biz qo'limiz ko'ksimizda xizmatdamiz aka jonlarim. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Sizlar bilan Rustam Ali yana yangi video roligimizda ko'rishtirganimizga boyitda xursandmiz. Demak do'stlar, video roligimizga bitta chiroyli like, lupillatib uramiz va albatta mazza qilib kommentariyaga o'tib o'zimizning fikrlarimizni yozib qoldiramiz aka jonlarim. Va albatta sizlarga bugun mana masonda oldi turibman do'stlar. 14 million kami bor ekan, chiroyli qilib kelishtirib beradi aka jonlarim. Ekranda qoldiramiz ushbu nomerlarga telefon qilib egasi bilan gaplashaverasiz va bugun ushbu masonda sizlarga patronni hammayog'ini abzor qilib beramiz aka jonlarim. Bu masonda bu maskeuzda farqi nima deydimi? Boshqa maskeuzlarga qaraganda. Buni farqi o'zimizda mahallada aka jonlarim. Demak, yili nechinchi yilda aka jon? 89-chi yil. Maskeuz aka jonlarim. Holati juda a'lo, sasiyana, salon, vashi prekrasna aka jonlarim. Salonni ham hozir bir tashqi suloy video qilib sizlarga ko'rsatib beraman. Juda ajoyib sahnani qolingan. Daji toza, vashi ideal sochni. Buni nima maqsadda olingan bu maskeuz? Nima uchun olingan? Minish. Kira, pira. Yo, kira qilinmagan. Nima qilgansiz? Shunday mi yengil elpiga minib yurgan? Yengil elpiga minib yurilgan, daydaqa yuk-puk tortilmagan. Hali do'stlar, buni ishini hali kim bo'lsa, agar kimga qiziq bo'lsa, akajonlarim, mana shu maskeuzni olasizlar. Bitta chotka qilib, addushi mehnat qiladigan maskeuz akalar. Ko'rib turibsizlar, sasterasi ham ideal sochni turibdi. Xudo xolasa, hozir buni sizlar aqa-baqa nima qilib turib, yurish turishlarini ham sizlarga ko'rsatib beramiz. Akajonim, bagajni olsak bo'ladimi? Tamam, bitta sargida ozgina aynan nimasi bor ekan. Bitta mana shu yerda o'zida petno deydi. Endi buni sal nimasi bor ekanlar. Qolgan joyda kraska, mraskalari juda ideal sochni turibdi. Cho't ketib qolgan joylar ekanlar. Demak, ko'ramiz. Bu metr temir balon ha bu. 65 TL. 65 TL gaz ekanlar. Gap bo'lishini ko'ramiz. Hech qanday muammo yo'q. Hujjatlar qanday bo'ladi? Bizni ko'rtirgan akalarimiz olsa. Bo'lavera mombasi yo'q. Mombasi yo'q. Daveriniz berilaveradi. Kuplevradaja qilib bitta nima qilib beraveramiz akalar. Bo'ldi, gap bo'shmaga. Buni sen minib ko'rsak bo'ladimi, ha? Minib ko'rsak ham bo'lar ekan akalar. Hop, ko'ramiz. Mashinani yurish turishi. Qishda o'tiydi, ha? Ha, bitta o'tiydi. Qishda o'tiydi. Ko'p maskejlar qishda o'tamaydi-da. 41 stati. 41. Va do'stlar, balon. Balon nechilik? 13. 13. Balonni ham qo'yasiz, sochni turibdi. Taglari chirimagan, sani g'lamni sakala chirimagan. 89 yil, lekin yaxshi zo'r turibdi, averiya bo'lmagan mashina ekan, do'stlar.
bilasiz do'stlar, yurishi qanday? Ko'pchilikka hammasi bilamiz, yurishi qiziq bo'ladi. Mana hozir mashinchani ko'chada turibdi. Akamizga specialni o'chirgizdirdim. Xolos qaram, hozir do'stlar, mana shunday mahallamiz bor. Uzoqi 1 km uzoqi bir ko'ramiz mashinaning holatini bilamiz aka jonlarim. Bunga o'tirib, bismillahir rahmonir rahim deb o'tirasiz. Shunday olasiz tayyor mashina aka jonlarim. Birinchi skor mana bunda, aka. Ha, to'g'risan. Demak do'stlar, yuzimni ham nech qaydim deb maroqim. Do'stlar, o'tasini ko'rasizlar, ideal sochni. Albatta hozir birinchi skorga urib, sekin ketyapmiz. Oldimizda tikochi chiqib turibdi. Tikoni buzib ketamiz. Tushunmayapti prosta. Vot. Yurishi yaxshi do'stlar. Lekin skor uramiz. Vot, ideal. Devor. Haqiqatan toza, roli ham yengil akalar. Hech qanaqa bemalol aqnaqa ketib qolib yo tortib ketishlar yo'q ekan rolda. Otaxon qaching yo'ndan. Biz yangi ijobi. Biz o'tib ketamiz. Demak do'stlar, ko'ryapsizlar? Ha, normal, zakonli mashina. Hozir asta sekin burilib olamiz endi, ajonlarim. Mashinani yuvib, tozalab qo'yilgan ekan. Nima qilyotmaylik akajonlarim? Hali kirib tashlamaylik endi. Ha, bir nimaga biningan, anaqa bo'lgan mashina akajonlar. Zatniga mana bunda, ha? Yo'q. Qo'shdi. Ha, u tomoniga sana. Qabarsa. Alo. Alo, alo. Yaxshi, alo. Alo, alo. Haqingda qara. O'zing taraf qara. Bo'ldi, o'tadi. Demak, do'stlar, yuzim chiqyaptimi? Ha. Ideal yaxshi maskuchak akajonlar. Agar hozir pulim bo'lganda o'zim olib qo'yardim akajonlarim. Ko'ryapsizlar, bu maqtash emas. O'zim ham hozir qana mashina olsam ekan, Matiz olsammikan, Spark olsammikan deb yuribman. O'shaning uchun nima, endi xudo xolasa sizlarga yaxshi mashinani nima qilyapsiz akajonlarim? Maskuch qidirib yurgan akalarimiz uchun 14 million kami qilib beriladi akajonlarim. Xudo xolasa 200 metrov поверните направо. Bo'lsa o'rasiz akajonlar. Xudo xolasa ko'ryapsizlar, sochli mashina. Ayog'i necha kilo bor? Bo'ldi, o'chiribsiz. Do'stlar, bizda hozir ajoyib imkoniyat bepul bo'lmoqda do'stlar. Ya'ni sizni ishlab chiqarishingiz bo'lsa, biz albatta bepul borib sizni ishlab chiqarishingizni syomka qilib, nima qilib chiqib kelamiz do'stlar. Va albatta Apple bozor Telegramimizda ham oldi-sotdi reklamalari bilan ham shug'ullanib davom etmoqdamiz. Ancha yillik stajimiz bor aka jonlarim. Shuning uchun bemalol qo'rqmasdan bizga murojaat qiling do'stlar. YouTube kanallarimizda va albatta Telegram kanallarimizda bepul reklama sizlarda ta'minlab turishlik imkoniyat harakat qilamiz. Albatta bu ishlab chiqarish yosh tadbirkorlarga imkoniyat bizdan tomonlama shu imkoniyat do'stlar. Ro'zayi Ramazon kunlarida do'stlar. Shuning uchun like'ni bosib, qo'llab-quvvatlab kanalimizga obuna bo'lib, hamisha videoroliklarimizdagi kommentariyalarga dumbillatib turasizlar va bundan keyingi videoroliklarimiz qanaqangi videoroliklar chiqishligini kommentariyaga yozib qoldiring. Xudo xolasa bozor narx-navo videolarini ham chiqarishlikka harakat qilamiz do'stlar. Va albatta bitta like chiroyli sizlardan akajonlarim. Kelgusi videolarimizni ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yana diydor g'animat ko'rishguncha.